Anaqami bu? Ultimate mush anavi. Ana, Pilot. Да. TikTokka stream qilyapti ekan. Voy, Yomon sanchildi. Ketdimi? Yomon sanchildi. Ketdi. Ya, shunda нок beribdi bu. Mo'qirang, qarang, нок beryapti samolyotda. Buni Tiqib oldi, uchini tiqib oldi, og'a. Voy. Bolani геморрой chiqib ketdi, og'a. Voy, men hozir videoni ko'rib qo'rqib ketdim, ey, basharamga uchib keluvdi, onangni nima ko'r. Bilasizmi, Instagramda oshilar tashlaydi mana shunaqa videolarni. Men ko'rib o'tirsiz, nimagadir o'ta bir fokusingizni qaratib, ahamiyat Katta narsa chiqib faqat qoladi. Bir narsa uchib keladi. Ha, sharaqida uchib keladi. Betingizga xuddi shunaqa bo'ldi-da. Voy, eshak. Bir o'xshab qolgan Yaxshi, vaziyatmi, o'ldirdi. Uyushtirilgan, nima deysiz, og'a? Yo'q, uyushtirilgan bo'lmasa kerak, menimcha. Uyushtirilmagan, og'a. Mana 13 ta Stream kill qo'yibdi. qilyapti-ku, qarang. Yo, stream qilyapti-ku, menimcha Ha, stream mana. snayperlari bilan bunga atayin shunaqa qilishgan buni. Ha, yaxshi Haqiqatda lekin. Чёткий kontent topdi lekin. Ana uchini shunday tiqib ola qoldi, zo'r lekin. Вообще, прям mo'ljallab kelib sayib oldida. Zo'r, zo'r. Coffee Gaming, брат.